orzusi lekin qamalib ketishligim. Boshimga bir musibat tushsa men Mahmuddan ko'rmayman. Meni Mahmuddan farqim shu. Bizni sevib qolgan qo'shtirno ichida, ya'ni orqasiga in qilib qo'ysa ham bu kishi sarayoq tuxumlayaptilar deydigan odamlar bor atrofida. 4000 odam biz tomonga o'tdi. 4000 ochiq oydin xiyonat qilayotganligini rasman tan olganligini aytib qo'ymoqchiman. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدر دولار حاضر براس وقت أجلتشك إمكان بوب قالدي. قينق موزولارغا أرلاشلكك إمكان قدر توب يابمز. الحمد لله رب العالمين. شو حاضر خزبينين خياناتنا تن ألغالليغي مسلمانلارغي خاصتن أوزبكستان إچيدهي مسلمانلارنا حقنا عيطال ميدي بولار حقنا يشاردي حقنا بيركتادي كبه يلغانلارني أصلا دا يلغان إكالليغيني أوزلاري تن ألغالليغيني و مسلمانلارغي نسبتن أچق أيدن خيانات قلياتكالليغيني rasman tan olganligini aytib qo'ymoqchiman. Mahmud Abdulmo'minning Isroil haqidagi gaplari, ya'ni mana aytgan gaplarimni haqiqatda bu jiddiy gaplar ekanligini, buni ancha-muncha joyda aytib bo'lmasligini e'tirof qilgan postini ko'rib qoldim. Menga bir ba'zi birodarlar jo'natdi. Bu post, mana bu post. Mahmud yozyapti. Shunga men tezroq bir javob beraman. Inshaalloh buni ko'proq tarqalishiga hissa qo'shasizlar deb o'ylayman. Chunki inshaalloh robbil alamin mana shu gaplar ostida xiyonat ochiq oydin tan olinganini inshaalloh robbil alamin hozir ko'rasiz. Mahmud Abdulmo'min yozyapti. Aytayaptiki, Isroilni tan olganlar katta harflar bilan xoindir. O'zbekiston davlati Isroilni davlat deb tan oladi. Qavs ochganda Abror Muxtor Ali 10-iyundagi efirini 12-chi daqiqasida deyapti. Mana shu gap meni gapim deb iqtibos qilyapti-da, oradagi gaplarni kesib tashlayapti. Yo'q, bu yoqdagi gaplarni olib tashlayapti. Gapni davomida endi shu gapga o'zi munosabat bildiryapti. Aytayaptiki, bu gapidan qaytadimi? Yo O'zbekiston davlati xoin deb oxirigacha turadimi? Meni gapimdan Mahmudni tushungan ma'nosi bu. Mahmud shuni tushunyapti. Endi davomida yana xulosa qilyapti. Bo'ldi, bu savolni berdi-da javob ham kerak emas. Atrofida odamlar, sodda odamlar bor-ku bunga ergashayotgan. Mahmud misol uchun deylik, orqasiga in qilib qo'ysa ham bu kishi sarayoq tuxumlayaptilar deydigan odamlar bor atrofida. O'shalarga aytyapti-da, sizlar meni savolimdan shuni yaxshi bilinglarki, men gapirdimmi to'g'ri bo'ladi demoqchi. U sasib ketdingiz-ku desa ham yo'q, bu aslida aramat, sizlar yaxshi bilmayapsizlar degan odamlardan. O'shalarga urg'u qilib aytyaptiki, men xiyonat masalasida umum bashariy bo'lgan butun insoniyat oldida Alloh subhanahu va taoloning dini, shariati qarshisida bu hodisaning naqadar jiddiyatini gapirganimdan keyin u bu mavzuni O'zbekiston chegarasiga toraytiryapti va atrofidagi o'ziga qo'shtirnoq ichida iymon keltirgan, ya'ni ittahadu ahbarahum va ruhbanahum arbabam min dunillah oyatidagi Mahmudni o'zlariga arbob, ruhbon qilib olgan odamlarni aldayapti. Nima emish? Meni bu gapimdan O'zbekiston xiyonat qildi degan gap kelib chiqarmish. O'zbekiston xiyonat qildi degan gapni Mahmud tushunyapti. Men aytgan gapimni mana shunday qilib boshqalar tushunishi kerak deyapti. Va atrofidagi odamlarga meni O'zbekistonning ichida turib bu qadar jiddiy gapni gapira olganligimni tan olyapti. Davomida nima deyapti? Ko'p gapirgan sari ochilib boryapti. Qamalib ketmasa-da shu bola deyapti. Ya'ni ko'p gapirgan sari ochilib boryapti degani men haqiqatni gapirganligimni tan olyapti. Avval nima deyapti o'di? Abror Muxtor Ali O'zbekistonda turib haqni ayta olmaydi deyotgan edi. Mana bu joyda Abror Muxtor Ali O'zbekistonda turib haqni gapira oldi deyapti. Va qamalib ketmasaydi degan gapidan Mahmud meni qamalib ketishligimni kechasi bilan orzu qilib chiqqanligiga
tahajjud o'qisa tahajjudni orqasidan abror iloyo qamalsa edi degan niyatlarini fosh qilyapti bu yerda. Meni bilishimcha tahajjud o'qimasa kerak bu. Namoz ham o'qimasa kerak menimcha, chunki tahoratni bilmaydigan odamlar, tahoratni bilmagan odamni o'qigan namozi namoz bo'lmaydi. Biroz suhbatimda kritikalar bo'ladi, to'g'ri tushunasizlar. Xo'p, davomida nima deyapti? Mahmud qamatdi deb yuradi keyin deyapti. Mana bu aqida bu o'zining haqiqiy ma'noda mu'tazila ekanligini, mu'tazilalarning samarasi o'laroq Hizb ut-Tahrir chiqqan. Hizb ut-Tahrirning aqidasida qazo bilan qadarni o'rni almashib qolgan. Hizb ut-Tahrir aytadiki, boshiga bir balo tushsa falonchidan deydi. U o'ziga o'xshatyapti bizni. Go'yoki bu Mahmud da'vo qilganidek, men qamalib ketsam, ya'ni bu ichkarida yoki tashqarida butun dunyodagi o'zbek musulmonlarini qanday qilib bularni faoliyatlariga, ahli sunna jamoaning da'vatchilarining faoliyatiga zarba berarkanman degan dushmanga Mahmud quloqlik qilyapti. U qaraylar, O'zbekistonda Abror Muxtor degani bor, qamash kerak uni deyapti. U juda jiddiy gaplarni gapirib o'ryapti. Biz Turkiyada turib bu gapni gapira olmaymiz. O'zbekistonda turib bu gapni gapirib o'ryapti. Qamaylar uni deyapti. Meni mazamni qochirib qo'ydi deyapti. Uni tezroq qamash kerak deb orqasidan keyin o'zidan o'zini aqidasini fosh qilib qo'yapti. Nima emish? Men qamalsam Mahmuddan ko'rarmishman. Mana shu Alloh subhanahu va taoloning botil ahllarini asl basharasini o'zlarining tili bilan ochishligiga katta dalillardan biri. Boshimga bir musibat tushsa men Mahmuddan ko'rmayman. Meni Mahmuddan farqim shu. Hizb ut-Tahrir jamoasi bilan shu kunlarda meni ish faoliyatim shular bilan suhbatlashish bo'lyapti. 100% hammasi qadar bilan qazoni bilmaydi. Men qamalganimga falonchi sababchi, qamalganimga pistonchi sababchi deydi. Voy, Alloh qadar qilgan boshingga qamalishni. Qayoqqa qutulasan san? Bular shunaqa deb tushunyapti ya'ni. Meni qamalishligimni orzusi bor lekin bularda. O'zbekistonda turib bu gapni gapira olgan Abror Muxtor Aliga zimdan havas qilyapti o'zi. Bizni sevib qolgan qo'shtirno ichida ya'ni. Simpatiyasi bor bizga. Lekin shu bola qamalsa edi deyapti. Qamalsa edi bizning yo'limiz ochilardi deyapti. Birodarlar, bu joyda endi asl masalaning asliga qaytaylik. Isroil davlati Falastin yerlarini bosib olgan jamoa hisoblanadi. Butun dunyoda Isroil davlatini davlat deb tan olgan jamiyatlar ko'p emas. Amerika tan olgan, Angliya tan olgan, boshqa ba'zi davlatlar tan olgan. Musulmonlar u Isroilning bosib olgan yerlarini bosqinchilik deydi. Buni din, aqida, e'tiqod ma'nosidan tashqari inson huquqlari masalasida shuni tan oldi deydi. Yaqinda Tramp o'sha Birlashgan Millatlar Tashkiloti Quddusni Isroilning poytaxti deb e'lon qilish vaqti keldi deb buni nom ovozga qo'ygan edi. 7 dona davlat Quddusni Isroil poytaxti deb qabul qilamiz deb ovoz berdi. Qolgan 200 dan oshiq, 224 ta mekin 220 nechta ham davlat tan olmaymiz dedi. Va o'sha tan olmaymiz degan davlatlar ichida alhamdulillahi robbil alamin O'zbekiston bor. Endi bu Mahmudning haligi rujulatdan bebahra qolganligiga dalil Isroilni tan olgan xoyindir degan gapimni, Isroilni bir inson davlat sifatida bosib olgan yerlarini tan olgan inson men Hizb ut-Tahrirman desa ajablanmaymiz. Chunki Hizb ut-Tahrirning mana shunday faoliyatidan foydalanadiganlar albatta sionizm tashkilotlari. Ular buni xohlashadi. Ular mana shularni ko'proq mana shu faoliyatlarini jonlantirishlarining sababi ham shu. Xo'p, meni gapim nima edi? Men aytamanki, Isroil bosib olgan yerlar musulmonlarning yeri. Isroil Dorul Harb hisoblanadi. Buni O'zbekiston tan oldimi, Qirg'iziston tan oladimi, boshqa joy tan oladimi, bu meni qiziqtirmaydi. Meni bu gaplarim siyosiy gaplar emas. Din ma'nosidagi shariatning ahkomlari. Shariat ahkomlari ro'baro kelgan paytida biz haqni gapiramiz va buni Hizb ut-Tahrirning o'zini tilidan bo'yin sindirib qo'yamiz, bo'yniga oldirib qo'yamiz ya'ni. Mahmud tan olyapti. O'ta jiddiy gapni gapirib yubordi, ish qilib qamalib ketmasa-da deyapti. Orzusi lekin qamalib ketishligim.
Lekin ciddi gap gapirib qo'yganligimni tan olyapti. Ko'ryapsizmi? E'tibor beryapsizmi? Yana nima deyapti? O'zbekiston davlati Isroilni davlat deb tan oladi deyapti. Bu bilan uning gapidan O'zbekiston xiyonat qildi degan gap kelib chiqyapti-ku demoqchi. Yo'q, O'zbekiston davlat ma'nosida, davlat siyosiy boshqaruv, diplomatik aloqa ma'nosida uni davlat deb tan olgan. Lekin ularning zulmini tan olmaydi O'zbekiston. Ular Quddusni poytaxt deb e'lon qilamiz deganda O'zbekiston tan olgani yo'q. Bu joyda Mahmudning davlat va diyor masalasida umuman ma'lumoti yo'qligi, shariat nuqtai nazaridan mutlaq uzoq inson ekanligini tili bilan tan olganligi ko'rinib turibdi. Mana shuning uchun birodarlar, shuni men qisqaroq bir mulohaza bildirib qo'yay dedim. Ha, men 10-iyundagi efirning 12-ikkinchi daqiqasida Isroilni Dorul Kufr degan odamlarga qarshi Isroil Dorul Kufr emas dedim. Ya'ni dor deganda hovli, diyor kofirlarni yeri emas u, bizning yerimiz u. Kimda-kim Isroilni bu haqiqiy Isroilni yeri desa, xoin bo'ladi. Islom nomidan chiqib turib gapirgan xoin bo'ladi. Shayx Alboniy rahimahullohga butun dunyo ulamolari oyoqqa turib, ro'barolarda yoqalaridan tutishgan. Nima deyapsiz siz deyishgan. Qanaqasiga bosib olgan yer Isroilniki bo'ladi? Qanaqasiga Dorul Kufr bo'ladi deyishgan. Ha, bu gapingizdan faqat va faqat siyonizm manfaatlanadi-ku deydi. To'g'rimi? To'g'ri. Nima uchun siz musulmonlarni yerini siyonizmga qo'sh qo'llab topshiryapsiz? Yana buni fatvo qilyapsiz. Masala jiddiymi? Jiddiy. O'zbekistonni o'zigagina doira emasmi? Yo'q, butun dunyoda va butun tarix mobaynida islom ummatining aqida ustiga qurilgan gapi bu. Bu gapni tushida ham ko'rmagan. Mahmud o'sha siyonizmning yubunduxori, o'shalarning gaplarini olib, o'shalarni faoliyatlarini qo'llab-quvvatlashlik uchun islom ummatining ichiga tashlangan virus bular. Menga bir qancha odamlar, otalar, onalar, akalar yig'lab messenjerimga aloqa uchun topish vositalari bo'lsa, o'shada yozishyapti. Sizdan iltimos, o'g'lim ona 18 yil qamalib chiqdi, Hizb-ut Tahrir jamoasidan bo'lib qolgan, qana qilib qaytarsam bo'ladi. Umuman tan olmayapti, undaqada. Nechtalari bilan ko'rishib gaplashdim hatto. O'sha ilmiy faoliyati yo'q. Kimga xizmat qilayotganini bilmaydi. Balandparvoz gaplar bilan o'zlarini hayotlarini qurbon qilib qo'yishgan. Kimga xizmat qilyapsan? Dinga deydi. Vaholanki, Isroilni kofirlarning yeri deyapti. Davlat deb tan olyapti, ya'ni. Demak, shundan bilingki, bular kimlar tomonidan tashkil qilinganini ko'ring. Mana kechagi statistika 4000 odam biz tomonga o'tdi. 4000 o'shalarni ya'ni pastpishchik masalasini ba'zi Abu Jahllar gapirayotdi-yu u yor bu yerda. Ha. Bularga haqiqiy ma'noda, jiddiy ma'noda muammo tug'ildi. Chunki ilmiy javob bera olmayapti. Ilmiy javob beraman desa hech narsa yo'q. Shariatga ko'ra javob beraman desa hech narsasi yo'q. Javob bermayin desa borgan sal cho'kib ketyapti. Nima qilyapti? Montaj qilyapti. Bir paytlar dor bilan davlatning istilohi lug'at ma'nosida bir, lekin uning istilohida farqi bor degan jumlamdan bir qismni kesib olyapti. O'rtada bunga savol berib, ya'ni Mahmudga savol berib, dor bilan diyorning farqi bormi desam, inqillab qolganini kesib olyapti. Davomiga nima deyapti? Dor davlatning istilohini gapirsam, mana ko'rdinglarmi? Dorga nisbatan gapiryapti, men dars berdim deyapti. Ilmiy asosi bormi? Yo'q. Endi birodarlar, futbol match degan birodarimiz jonga tegdiz yana dormi deyapti. O'sha yuragingizni siqilishi, joningizga tegib ketishligida aslida muammoni bizda ko'rmang. Bu islom mavzulari, shariatga ko'ra mavzular. Alloh subhanahu va taolo may yuridillahu bihi va may yurid ay yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam degan. Islomdan gapirganingizda yuragingiz siqilsa, siz o'zingizni muolaja qiling. O'zingizni tekshiring. Bu xatarli bu. Islomdan gapirayotgan odamga yuragim siqilib ketdi, jonga tegdi deyish nifoq bu. Ehtiyot bo'lasiz, birodar, bir o'zingizni tekshirib ko'ring. Demak, shu masalalarda ko'zimizni ochishimiz kerak. Ya'ni bu xiyonatiga montaj bilan javob beryapti. Ilm haqida umuman gap yo'q. Endi birodarlar, Facebook ijtimoiy tarmog'iga kirasizlar. Mahmudni reklama qilib qo'yay. Bechara ancha hozir gadoylashib qoldi. Kiringlar. O'sha 3 soatlik
texnik tomondan juda ham sifatsiz bo'lgan yozib olingan suhbatni qo'yibdi. Endi shunda kommentariyaga kiringlar. Men sizlarga 3 kun aytgan narsaning 3 kun yoki 4 kun oldin aytgan narsaning haqiqatini ko'rasiz. U haqiqat nima? 70% odam biz tomonga o'tdi o'zi. Boshida 15 edik. Keyin sal ilmni o'rganganlar ko'rdiki, gaplar jiddiy. 30-40 ga aylandik. 50-60 degan edim. Hozir 70, balki 80% kommentariyada Mahmudni inasini yig'latishyapti xullas. Bu nima? Alhamdulillahi robbil alamin, islomning g'alabasi, ahli sunna val jamoaning jiddiyati. Bunday hizb tahrir jamoalarini chumoli qadar ham, ya'ni chumolini ham kamsitmaylik, chumolini ham ancha qiladigan ishlari bor. Bularni hech qanaqangi islom ummatining ichida kuchi quvvati yo'qligini, ilmiy bahsga hech qachon yaramasligini mana alhamdulillah robbil alamin isbotladik. Endi kutib o'turibmiz, javob yo'q. Javob yo'q. Biz xilofat mavzularida gaplashishimiz kerak. U Qur'onda, hadislarda xilofatni o'rnatish to'g'risida buyruq bor degan. Biz o'sha buyruqni yo'q deganmiz va xilofat mavzularida hadislarning ma'nosi to'g'risida bahs qilishimiz kerak. Kutyapmiz birodarlar, bizning sahifamizga kirgan aziz do'stlarim, birodarlarim, yetkazinglar tezda Mahmudga imkoniyatini qilib, atrofidagi raislarni bir yaxshirog'ini, sifatliroqini olib chiqsin, gaplashamiz. Birodarlar, savol-javob qilmaymiz. Bugun shu ozgina vaqtga buni suhbatini qildik. Alloh nasib qilsa buni montajini qilamiz. Ya'ni biz ham montaj qilishni o'rganyapmiz endi sekin-sekin. Lekin unaqa xiyonat qilmaymiz. Qo'yamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining hidoyatida bardavom qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va astag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.